Erim har kuni 2-3 marta qo'shilaylik, birga bo'laylik, yaqinlik qilaylik deydi. 2-3 martalab kuniga yaqinlik qiladi. Bu yaxshimi deydi. Ay xudoyim, ey. Bu hamma ayollarni, ko'pchilik ayollarni orzusi-ku. Menga ko'pchilik murojaat qiladi, bo'lmayapti, turmayapti, tez tugatib qo'yaman deb aytishadi. A bu zo'r-ku. Buni hech qanaqa bir normativ holati yo'q. Irz kuchi bo'lsa, quvvati bo'lsa, cinsiy aloqa qila olishga layoqati, qobiliyati yetadigan bo'lsa, bundan xursand bo'lmaysizmi? Faqatgina bundan to'g'ri foydalanish kerak bo'ladi.